Endigi faktimiz narkotik moddalar savdosi bilan bog'liq jinoyat haqida o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida qariyb 15 ming dollarlik 10 kilogramdan oshiq bo'lgan opiy giyohvandlik moddasi ushlab qolindi. Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan tayyorlangan lavha shu haqda. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Urgut tumanida yashovchi 1978 va 1986 yillarda tug'ilgan opa-singil 911 gram opiy moddasini 12 ming AQSh dollariga sotgan vaqtlarda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Tezkor surishtiruv harakatlari davomida ular ushbu ajal og'usini mazkur tumanda istiqomat qiluvchi 1990 yilda tug'ilgan 2 nafar shaxsdan olganliklari aniqlanib, ular ham ushlandi. Shuningdek, mazkur 1990 yilda tug'ilgan shaxslarning yashash xonadonlarida o'tkazilgan tintuv tergov harakatlari vaqtida ulardan birining uyidan kelgusida sotish maqsadida saqlab kelinayotgan 228 gram va ikkinchisining uyidan esa 7 kilogram 187 gram opiy moddasi xolislar ishtirokida protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Aniqlanishicha, tezkor tadbir davomida olingan jami 8 kilogram 326 gram opiy moddasi mamlakatimizga Tojikiston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan olib kelingan. Hozirda mazkur 4 nafar fuqaroga nisbatan xizmatning Samarqand viloyati tergov bo'limi tomonidan jinoyat kodeksining 28 orqali 246 moddasi 2 qismi va 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda.